Audio Jungle. Barchaga salom. Sizlar bilan Futbol Olami kanali. Kanalimiz futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklarni aytishda davom etadi. Qonunda boshladik. Real prezidenti Florentino Perez Realning bo'lajak murabbiyi bilan uchrashishga tayyorlanmoqda. U Mauricio Pochettino Realning yangi murabbiyi bo'lishiga ishonyapti. Ispan nashrlariga ko'ra, Perez shu hafta Londonga uchadi va Tottenham ustozi bilan muzokara o'tkazadi. Real ustozi Santiago Suare Yevropa Chempionlar Ligasining 1/8 finalda Ajax'ga qarshi javob o'yinida Jose Mourinho'ning Madridga qaytish imkoniyatlari haqida gapirdi. Real Julio Roberts kabi Julianing oshiqlari qancha ko'p bo'lsa, Real bosh murabbiyligiga nomzodlar ham shuncha ko'p bo'ladi. Bu normal holat. Biz Ajax'ni mag'lub etmoqchimiz. Jamoada xarakter yetarli. Bu Chempionlar Ligasi, biz esa unda g'olib bo'lishga o'rganganmiz, dedi Suare. Real yarmihmoyachisi Marko Asensio Juventusga o'tishi mumkin deya xabar beradi Tutto Sport. Manbaga ko'ra, Turin klubi o'z jamoasida asosiy tarkibdagi o'rin yo'qotgan futbolchi bu transferga rozi bo'lishiga ishonmoqda. Shuningdek, Real prezidenti yozda jamoada qayta qurishni amalga oshirmoqchi. Asensioning madridliklar bilan shartnomasi 2023 yilgacha tuzilgan. Shuning uchun uning bahosi yuqori bo'lishi mumkin. Fransiyaning PSG klubi hujumchisi Edinson Cavani Chempionlar Ligasi nimchorak final javob uchrashuvidan o'rin olgan Manchester Unitedga qarshi javob uchrashuvini jarohati sabab o'tkazib yuboradigan bo'ldi. Bu haqda klub rasmiy sayti xabar tarqatdi. Ma'lumot uchun, mazkur bahs chorshanbadan payshanbaga o'tar kechasi Toshkent vaqti bilan 1:00 da start oladi. Eslatib o'tamiz, Cavani jarohati sabab ilk o'yinni ham o'tkazib yuborgan edi. Real bosh murabbiy Santiago Solari Yevropa Chempionlar Ligasi 1/8 finalda Ajax'ga qarshi o'yin oldidan diskvalifikatsiya tufayli o'yinda qatnasha olmaydigan jamoa himoyachisi Serxio Ramos haqida fikr bildirdi. Ertaga Serxio Ramosning o'ynay olmasligi achinarli. U bizning yetakchimiz, ammo bizda uning o'rnini bosa oladigan tajribali va mahoratli o'yinchilar yetarli, dedi Solari. Eslatib o'tamiz, 32 yosh futbolchi Ajax'ga qarshi birinchi o'yinda ataylab sariq kartochka ishlab olgani uchun 2 o'yinga diskvalifikatsiya qilingan edi. Juventus ustozi Massimiliano Allegri kelajagi borasida bir qarorga kelgani yo'q. Sky Sport Italiyaning xabar qilishicha, italiyalik mutaxassis Juventus rahbariyati bilan gaplashib olishga tayyorlanyapti. Allegriga ayni damda Chelsea va Real qiziqmoqda. Manbaga ko'ra, Allegri shu hafta bir qarorga kelishi va Juventus rahbariyatiga javobini aytishi kerak. Portugaliyalik mutaxassis Jose Mourinho Realga qaytish imkoniyatlari haqida gapirdi. Sobiq jamoamga qaytish mumkinmi? Nega endi yo'q? Agar bu jamoaning maqsadlari va rejalari to'g'ri bo'lsa, qaytish mumkin. Agar sen ishlab ketishingga ko'zing yetsa, qayta olasan. Real Yevropa Chempionlar Ligasini 13 marta qo'lga kiritgan super klub, dedi Jose Mourinho. Xitoyning Dalian Ifan yarmihmoyachisi Yannik Ferreira Karroska Arsenalga o'tishi mumkin. Londonliklar qishki transferlar vaqtida 25 yosh futbolchini sotib olishga harakat qildi, biroq kelishuv amalga oshmagan edi. Belgiyalik futbolchi ham Yevropaga qaytishga qarshi emas, ammo xitoyliklar futbolchini osonlikcha qo'yib yubormaydi. Garet Beylning agenti Jonathan Barnett Britaniya matbuotiga bergan intervyusida Real muxlislar sha'niga keskin fikrlar bildirdi. Muxlislar haqida: hozirda Garetni tanqid qilayotgan Madridning bu muxlislari oradan yillar o'tib Beylning gollari haqida gapirishadi. Ular uyashlari kerak. Hurmat haqida: Garet hurmatga loyiq. Muxlislarning unga bo'lgan munosabati bu shunchaki rasvo. Uning ketishi haqidagi mishmishlar jonimizga tegdi. Tanqid haqida: Ispaniyadagi 6 yillik faoliyat davomida u barcha sovrinni qo'lga kiritdi. U jahonning eng yaxshi futbolchilaridan biri. Muxlislar esa uning oyog'ini o'pishlari kerak. Tottenham himoyachisi Davinson Sanchez Realga o'tishi mumkin. Madridliklar 22 yosh futbolchini Serxio Ramosga o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Real ushbu transferni yozda amalga oshirib ko'rmoqchi. Ma'lumot o'rnida Sanchez joriy mavsum 17 o'yinda maydonga tushib bitta gol urdi. Inter hujumchisi Mauro Icardi jarohatidan tiklanishga yaqin turibdi, ammo argentinalik futbolchi davolanish vaqti tugashiga oz qolgan bo'lsa-da maydonga tushishni istamayapti. Icardi tiklanish muddatini uzaytirish maqsadida Barselonadagi shifokorning qabuliga bordi, deb xabar beradi La Repubblica. Moskvaning Spartak jamoasi sobiq yarmihmoyachisi Maksim Kalinichenko Realning braziliyalik hujumchisi Vinicius haqida fikr bildirdi. Vinicius barchasini oxiriga yetkazib qo'ya olmaydigan o'yinchi, uning texnikasi zo'r, yaxshi ochiladi, ammo unda oxirgi pas va yakunlovchi zarbada muammolar bor. U butun o'yinni u orqali ko'rishi lozim bo'lgan o'yinchi emas, dedi Kalinichenko. Germaniya terma jamoasi bosh murabbiyi Joachim Löw Realni boshqarishi mumkin. Germaniyalik mutaxassis Real Barcelona uchrashuviga bordi va madridliklar prezidenti Florentino Perez bilan birgalikda o'tirgan, deb xabar beradi Don Balon. Avvalroq Real Zinedine Zidane iste'foga chiqqandan so'ng rahbariyat Löwning xizmatiga qiziqish bildirgan.
Braziliyalik hujumchi Neymar faoliyat davomida oltin to'pni qo'lga kiritishga unchalik qiziqmayapti. Ayni damda Ronaldo, Messi va Modrichga bu sovringa ega chiqqan yo'q. U yuqoridagi 3 futbolchidan farqli ravishda jahon chempioni bo'lmoqchi. Hatto aqlli futbolchilar ham oltin to'pni qo'lga kirita olishmagan. Agar men bu sovrinni qo'lga kirita olmasam, hayot to'xtab qolmaydi. Oltin to'p har bir futbolchining orzusi, ammo mening o'z maqsadim bor. Men jahon chempioni bo'lmoqchiman. Bu har kuni menga tinchlik bermaydigan orzudir, deydi Neymar. Braziliya termasining sobiq futbolchisi Neto PSG hujumchisi Neymarni keskin tanqid qildi. Neymar dunyoning eng kuchli futbolchilaridan biri, ammo u Messi, Real yoki Sevilyaga qarshi o'ynagandek harakat qila olmaydi yoki 34 yosh Ronaldo Juventusda o'ynayotgandek o'ynalmayapti, deydi Neto. Tottenham Hotspur bosh murabbiy Mauricio Pochettino Yevropa Chempionlar Ligasi 1/8 finalida Borussiya Dortmund bilan javob uchrashuv oldidan fikrlarini o'rtoqlashdi. Birinchi o'yinda shifokorlar 3-0 hisobida g'alaba qozongan edilar. Keyingi bosqichga chiqish uchun yaxshi imkoniyatimiz bor. Albatta o'yin oson bo'lmaydi. Biz birinchi o'yin natijasini unutishimiz kerak. O'yinni yuqori saviyada boshlashimiz kerak. Birinchi daqiqadanoq tajovuzkor harakat qilishimiz va yuqori tempni ushlashimiz kerak. Bu muvaffaqiyatning kaliti bo'ladi, dedi Pochettino. Real yarim himoyachisi Luka Modrich avval jamoa safida to'p surgan Ronaldoning ta'siri haqida so'zladi. Ronaldo istalgan jamoaga kerakli futbolchi, uning o'rniga munosib o'yinchi topish amr mahol. Uning klub uchun qilgan xizmatlarini hisobga olsak, albatta, u bizga yetishmayapti. Klub uning vazifasini boshqa futbolchilarga bo'lib berishga harakat qildi, ammo bu oson emas. U elik talab gol urar edi. Yana bitta shunday o'yinchini topa olmaysiz. Kimdir otilib chiqishi kerak va elikda bo'lmasa ham 15-20 ta, hech bo'lmasa 10 ta gol urishi kerak. Bizga yetishmayotgan narsa shu. Vaziyatlardan unumli foydalanish bu mavsumdagi eng katta muammomiz. Ammo Ronaldo endi yo'q va biz 10 yillab uning yo'qligidan nolay olmaymiz, dedi Modrich. Video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. So'ngra esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun katta rahmat.